Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Disimiz ham berib bo'la kelyapmiz, xudo xohlasa. Endi nima islari bitdi. Ham tarafi полный bitdi. Konyak bari. Konyakni urib beramiz hozir, xudo xohlasa. Навес larimiz oqshom bitadi, ko'rganingizlar, ko'na shiferni qoqib urvadik. Teyindagi дорожка lar ham ko'na shiferdan chiqqan. Pona sozi bo'ldi lekin unga. Уровень ni lazerda chiqardik. Лист ni мокрый asfalt. Motiviy лист idan urdik. Ajoyib shifer ekan bu. Qo'shko'pirdan Boboxon degan yigitimizdan olaverasizlar. Arzon kelishtirib beradi. Yana shu yerimiz qolib turibdi endi, xudo xohlasa. Yana shu yerlar ham Elektrik ham qo'shib beradi. Erik yo'li xolos. Boboxon olib beradimi? Yaxshi, aytamiz Boboxona. Mana frontonni beklab qo'yibmiz. Shu yerimizda 5 dona лист imiz qoldi, xudo xohlasa. 13 metrmidi ber? Ha. 13 metrmi? 12 13. Ko'p лист bo'lamiz. 5 лист. 5 лист imiz bor. Yana навес larimiz bitdi. Usta, bir narsalar berarsiz o'zingiz? Ne dedim?